Haydar akamni o'ldirishdi. Kalit ko'chada poylab turibdi, dedi Asadbek. Xotin bu gapga tushunmasdan gangirab turdi-da, so'ng Asadbekni erining xonasiga boshlab kirdi. Deraza ro'parasida charim divan. Kesakpolvon shu divanga cho'zilib yotib, devorga chizilgan gullarning rasmiga mahliyo bo'lishni yaxshi ko'rardi. Naqqosh usta devorni benazir tarzda gulga burkagani uchun po'lat sandiqning o'rni bilinmasdi. Kesakpolvonning xotini qo'li bilan ko'rsatmaganida Asadbek boylikni bag'riga sig'dirgan joyni topolmay turgan bo'lardi. Asadbek ostona hatlab to'xtagan Jamshidga qaradi. Jamshid hojasining amrini shu ko'z qarashidanoq anglab, orqasiga qaytdi. 2-3 daqiqa o'tmay ustani boshlab kirdi. Ustaning faqat qo'li gul emas, ko'zi ham o'tkir, ziyrak edi. Sandiq qayerda ekanligi aytilmasa ham, devorga bir nazar tashlashda sandiqning qayerda ekanligini aniqlab oldi. Shundan so'ng usta devorga yaqinlashdi-da, chamadanidan kerakli asboblarini oldi. Asadbek charim divanga o'tirib olib, uning harakatlarini jimgina kuzatdi. Yaqinda bu joyda shu boylikning egasi yayrab o'tirardi. Ba'zan pullarini olib sanab, tilla javohir buyumlarini bir-bir silab, qalbi rohatlanardi. Zaynab o'g'irlangan kezlari Asadbek ruhi siniq, ma'yus ohangda: "Topgan pullarimiz nevara-chevaralarimizga ham yetib ortadi. Bizga yana nima kerak?" deganida Kesakpolvon unga o'sha zahoti javob qaytarmagan edi. Uyiga kelib, aynan shu divanga yonboshlab olib o'ylagandi. "Bizga yana nima kerak?" dedimi tentak. "Bu dunyoda nima qilib yuribmiz o'zi? Boy bo'lmasang seni bu dunyoda birov odam o'rnida ko'rmaydi. Xudo berib turgan paytida to'playvermaysanmi? Nevara-chevarangga yetadimi, yo'qmi, sanab nima qilasan? Sanab sanog'iga yetiladigan boylik, boylikmi? Tarozida tortadigan bo'lganida kerilsang arziydi. O'qilonning yaqin orada chuvalchanga aylanajagi, taxtga o'zi o'tirajagi haqidagi shirin umidi ham aynan mana shu divanga o'tirganida tug'ilgan edi. Moskvada o'ldirilgan odamning arvohi o'z uyiga kelib sarsari kezadimi yoki yo'qmi, buni hech kim bilmaydi. Agar shunday bo'lishi mumkinligi tasavvur qilinsa bormi? Shirin orzulari tug'ilgan divanda Asadbek xon taxtini egallagani kabi o'tirishini ko'rgan Kesakpolvonning arvohi qanchalar azoblanardi. Yana bir necha daqiqalar o'tib, po'lat sandiq ochilgach, boyliklar xotinining qo'liga o'tayotganini ko'rgan arvoh qanchalar nolalar qilar ekan. Usta ishini bajarib eshikni salgina qiyalab ochdi-da, ichkariga ham qaramay, orqasiga chekindi. "Shu qulfga moslab kalit ishlab beraymi?" deb so'radi u asboblarini chamadaniga joylayotib. "Yo'q", dedi xotini shoshilganicha. "Yangi seyf buyurtirib qo'yganman." Xotinning shubhalanganini sezgan usta ko'ngli og'risa-da indamadi. Asadbek uning ko'nglini og'ritmaslik uchun "Kalit keyinroq kerak bo'ladi. O'shanda yana chaqirtiramiz", deb qo'ydi. Jamshid ustani ortidan ergashtirib iziga qaytdi. Kesakpolvonning xotini Asadbek o'rnidan turib kelib, sandiqning ichini bir qarab ko'radi degan xavotirli o'yda unga savol nazari bilan qaradi. Asadbek o'rnidan turdi, ammo po'lat sandiq tomon emas, eshikka qarab yurdi. Ostonaga yetgach, to'xtab, Kesakpolvonning xotiniga o'girilib qaradi. "Otlar topib, eshaklar yeydi" degan maqolni isboti shu bo'lsa kerak, deb o'yladi. Biroq Asadbekning tili boshqa gapni aytdi. "Eringni qarg'ayverma. Shuncha boylikni senga ilinib yiqqani uchun uni duo qil. Orqa oldinga qarab sarflasang, 7 pushtinga yetadi bu pullar", dedi Asadbek. "Voy xudo, yotib yeganga tog' ham chidamaydi. Bek aka, sen yotib yema. Yur. Birini 10 qilish harakatida bo'l. Xohlasang eringning sog'in sigirlarini o'zingga xatlatib beraman." "Qanaqa sog'in sigirlar, bek aka?" "Ering o'z kompaniyalarini shunaqa nomlaydi. Taksi kompaniyasi bor, yana choyxonami, xullas allambalo kompaniyalari bor eringni.
Shu ishlarni yuritsang yurit, bo'lmasam foydasi Moskvadagi kundoshingga oqib ketaveradi. U megajin zaharni yutsin. O'zingiz biror bir aqlliroq odam topib bersangiz, kuyovim bilan billalashib amallaymiz. Ha, amallaysan. Sen bundagi boyliklardan ozginasini eringga atab olib qo'y. Balkim u Moskvadan qaytib kelar. Megajin bilan o'sha yoqda qo'shmozor bo'lsin. U ukangiz, qarg'ama deysiz-u. Go'riso'xtani qarg'amasam, yuragim yorilib ketay deydi. O'zing bilasan, qarg'ishing urib o'sha tomonlarda o'lib ketsa, keyin pushaymon yeysan. Asadbek shunday deb chiqib ketdi. Xotin po'lat sandiq ichiga bosh suqishni ham, mehmonni kuzatib qo'yishni ham bilolmay gangib qoldi. Asadbekning qadam tovushlari uzoqlashgach, sandiqning eshigini lang ochdi. Kesakpolvonning ahmoq qiliqlari ko'p edi, biroq o'g'irlik ko'chasida ulg'aygani uchun ehtiyot choralarini ham unutmasdi. O'g'irlarga xos ehtiyotkorligi tufayli yana bir joyga boylik yashirgandi. Buning sirini hech kim bilmagani uchun u boylik yer ostida qolib ketdi. Boylik hech kimga nasib etmadi. Asadbek yomon xotinlar haqida turli gap so'zlarni ko'p eshitgan, lekin bunaqalarga o'zi biror marta ham ro'paro kelmagan edi. Kesakpolvonning xotinini esa esi pastroq, tiliga e'tibor bermaydigan vaysaqi xotin deb bilardi. Uning bu darajada bemehr va toshbag'ir ekanligini tasavvur ham etmagandi. Uydan chiqar mahalida kesak bu hayvonni allaqachon urib o'ldirishi yoki 3 taloqmi, 8 taloqmi qo'yib yuborish kerak edi deb o'yladi. Asadbek 3 qavatli bino yerto'lasidagi hashamatli xonasiga kirguniga qadar ham Jamshidga bir og'iz gap gapirmadi. Idorani boshqa joyga ko'chirilmaslikka qaror qilinganidan keyin bu yer tezlik bilan remont qilingan, hatto devorlarining rangi ham o'zgartirilib, barcha jihozlar yangisiga almashtirilgan edi. Xonada Mahmud bilan Kesakpolvonni eslatuvchi hech nima qolmagandi. Bo'tqaning o'rniga qo'yilgan yigitni topish oson bo'lmadi. Oyoq qo'li chaqqon yigitni topish unchalik ham qiyin ish emas. Lekin sadoqatda barchaga o'rnak bo'la oladiganini birdaniga aniqlash qiyin. Jamshid tavsiya etayotgan yigitlarning barchasi sadoqatli bo'lishga, qasam ichishga tayyor. Lekin tilda aytilgani qalb qasami bilan quvvatlashadimi yoki yo'qmi, buni hech kim aniqlab bera olmaydi. Uzoq vaqt tekshirish, yigitni hamisha shubha ostida nazorat qilish ham yaxshi natija bermasligi aniq. Shu bois Jamshidga qarindoshligi bor bir yigitni tanlab olib, qoshlari qalin bo'lganligi uchun unga Qoraqosh deb laqab berdilar. Qoraqosh Bo'tqaga nisbatan sezgirroq va chaqqonroq edi. Asadbekning kayfiyati buzuq holda qaytganini fahmlab, buyruqni kutmay choy ko'tarib Asadbekning huzuriga kirdi. Asadbek sen aytdingmi deganday Jamshidga qaradi. Hojasining jahli chiqib turganida baqirib yuborish mumkinligini bilgan Jamshid bu savol nazarini anglamaganday indamadi. Qoraqosh choy quyib uzatgach, ortga tisarilib, "Buyuring hojam" deganday qo'l bag'ishladi.